Demak, bugun navbatdagi to'garak mashg'ulotimiz, mavzuyimiz ma'nodosh so'zlar. Bugun o'quvchilar bilan biz barg yaproqlarimizga mana ma'nodosh so'zlar yozilgan. Faqat yarmi doskada yopishtirilgan, yarmi esa partamizda joylashgan. Ular ma'nodosh doskada yopishtirilgan so'zlarning ma'nodosh so'zlarini topishlari kerak bo'ladi. Qani boshladik. Tilak, istak. Tilak bu istak. Sovg'a. Quyosh so'zining ma'nodoshi bu o'qir bo'ladi. Barakalla. Yaxshi. Demak, navbatdagi o'quvchilarimiz qani so'zlarni topadi. Boshladik. Shod so'zining ma'nodoshi xursand. Barakalla. Hop, keyingi o'quvchimiz. Qiyinchilik ma'nodosh so'zi mashaqqat. Mashaqqat. Yaxshi. O'rtasiga yopishtiring. Shirina. Osmon so'zining ma'nodosh so'zi Samo. Barakalla. Demak, navbatdagi o'quvchilarimiz qani marhamat sizlar ham ma'nodoshini topinglar so'zlarni. Bas so'zining ma'nodosh so'zi so'zlar Tortishuv. Yaxshi. Asal. Nima ekan? Nima so'z ekan? Zafarga nima bo'ladi? Kim yordam berib yuboradi? G'alaba. Barakalla. G'alaba. Buyuk so'zining ma'nodoshi bu Ulug'. Yaxshi. Islomjon. Olis so'zining ma'nodoshi Barakalla. Yaxshi.